Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Mana кухонный igla miz yana bittasi tayyor. Bu кухонный igla mizda ruchkalari yo'q. Arzoni kerak deydiganlar uchun arzon varianti. Ha, размер lari keladigan bo'lsak, bu holatda 165, 150, bu holatda 210, 7 kishi o'tiraveradigan. Xudo xohlasa, inshaalloh sonlarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Сиденья lari keng. Полный mana displey MDF yig'ilgan. Xudo xohlasa, xizmat qiladi. Suvalar mahkam, materiallar мощный materialda. Kimga kerak bo'lsa, nomerlarimizni описание da qoldirib qo'yamiz. Uyingizni to'g'ri burchakka tushaveradi, o'nchab tanlamaydi. Ha, narxlari qancha deydiganlar uchun narxini aytib o'tamiz. Andijon shahar ichida, доставка si ichida 1 600 000 so'm, stolini qo'yib beramiz. Stoli kerak emas deydiganlar uchun 1 350 000 so'm. O'zbekistonda boshqa viloyatlarga kelishilgan holatda chiqarib yuboramiz. Joyini o'zida narxlarda bu. Bizni yo'qotib qo'ymas uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.